Bismillahirrohmanirrohim. Mana azizlar, bugun 8-Zulhijja. Ertaga esa 9-Zulhijja, ya'ni seshanba kuni. 9-Zulhijja hojilarimiz takbirlar bilan Arafat mavqifiga, Arafat hududiga yo'l oladilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Arafat hududini, chegarasini belgilab berganlar. Ana shu chegarani ichida hojilarimiz ana shu chegarani ichida bo'lishlari kerak. Agar u chegaradan tashqari bo'lsa, ularda haj bo'lmaydi. Shunga e'tibor berishlari kerak. Bemorlarni Arafat hududiga bir kirgizilishligi kerak. Ularda haj bo'lishligi uchun. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi va sallam al-hajju Arafa. Haj bu Arafa dedi. Agar qaysi bir hoji borib, adashib qolib, u yerda yo'qolib qolib, agar Arafatga chiqmasa, uni haj bo'lmaydi. Shuning uchun hoji boshliqlar, shunga mas'ullar nihoyatda e'tiborli bo'lishlari kerak. Xo'sh, hojilar nima qiladi? U yerda tavba, tazarru, duolar bilan u yerda to kun botguncha duo qilib turadilar. Zikrda va duoda bo'ladilar. Haj qilmaganlargachi, haj qilmaganlar u kuni roza tutishlari sunnat bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda kim Arafa kuni roza tutgan bo'lsa, uni 1 yil oldingi va 1 yil kelasi gunohlari kafforat bo'lishligini umid qilaman dedilar. Imom Muslim rivoyatida esa, Imom Muslimda bu hadis Abu Qotada roziyallohu anhu dan keladi, uzun hadis. Bunda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam aytdilarki, kim Arafa kuni roza tutsa, uni 1 yil oldingi va 1 yil keyingi gunohlari kechiriladi dedi. Shuning uchun haj qilmagan birodarlar, albatta siz bu kunni ro'zasiz o'tkazmang. Allohdan umid qiling, 1 yil oldingi va 1 yil keyingi gunohlaringiz kechirilishligini. Allohdan so'rang. Albatta bu gunohlar kichkina gunohlarga, ammo katta gunohlar, katta gunoh kabiralarga alohida tavba qilish kerak bo'ladi. Arafatda turganlar nima uchun roza tutmaydi? Chunki Arafatda turganlar baquvvat bo'lish kerak, u yerda yeb, ichib, zikrda, duoda bo'lishlari kerak. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Arafatda turganlarda sahobalar o'rtasida ixtilof chiqdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam roza tutilarmi yoki yo'qmi? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi va sallam boshqa Arafa kunlarida roza tutardilar. Sahobalar ba'zilar roza tutdilar dedi, ba'zilar esa tutmadilar dedi. Shunda Ummul Fadl roziyallohu anha sut yubordi Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam tuyalarida edi. Sut olganlaridan keyin hamma ko'rib turibdi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi va sallam hamma ko'rishliklari uchun ulovlarida haj qilganlar. Buni ko'rgan odam "Xudu anni manasikakum" degan, ibodatlarni mendan olinglar dedi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam butun hojilar qarab turardi, ko'rib turardilar. Nima qilsalar, duo qilsalar, duo qilardilar. Zikr qilsalar, zikr qilardilar. Rasulullohdan o'rganardilar nima qilishliklarini. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam hamma ko'rib turgan joyda sutni bismillah deb ichdilar. Demak, shunda ma'lum bo'ldiki, Arafa kuni Arafatda turgan hojilarimiz roza tutishlari makruh degan ulamolarimiz. Shuning uchun siz agar Arafatda turgan bo'lsangiz roza tutmang. Haj qilmagan birodarlarimiz esa bu kunni rozasiz o'tkazmang. Bu kun g'animat. Allohim tutgan rozalaringizni qabul qilsin.